Mana bu xurmo. Bu uzum ekdik. Mana bu yerda ham xurmacha chiqdi. O'tlar. Persik, shaftoli. Mana bu ham xurmo. Mana bu ikkita mana bu olcha. Bu olcha. Bu nokmi, olmami bir narsa. Грецкий орех, yong'oq, o'rik. Hamma joyda o'tlar, одуванчикlar chiqqan mana. Mana gilos. Bu olma. Bu ham olma. Juda sort yaxshi, payvand qilingan. Bu ham persik shaftoli. Bilmayman qanaqa bo'ladi bu. Bu yil gulladi endi birinchi yil. Mana bu chereshnani 3 ta ekdim. Ikkitasi quribdi. Bittasi mana tutdi, o't hosil beryapti. Gulladi bu, уже gul to'kilyapti. Bu chereshня bu. Mana. Mana gullar. Mana shular bo'ladi. Hosil beradi shu yil. Mana bu bodom. Bodom ham hosil beryapti. Первый год, birinchi yil. Mana. Mana bodom. Mana bodom, mana hosil bergan. Укроп ekilgan. Mana buni danagidan ekkanman. Bu yog'li qizil persik bu, ana bu. Nektar deydi, Rossiyadan keltirilgan, по-моему, qayerdandir olib keldim buni. Qizil ichi bo'ladi. Одуванчики. Yaxshi ko'raman одуванчикlarni.